الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله وأصحابه أجمعين أما بعد مبارك اليوم من كل المسطر بار لكن في يوضان وزن سيطة بور بار بينجس بار وشه ياشل بور ويري يكيان عدم سورة فرصة ينسان شندهم شاش مستر يوكي تيزرا قدشلي كرباسي تيزرا قدوارشلي وعنبه بار بعضا دار يوركين چقدده yo'q, mana bu ketishi kerak deb yuraveradi moshina kelishidan qat'iy nazar. Yoki tezlik oshirilmagan joyda ba'zi bir haydovchilarni tezlikni oshirib boshqalarga zarar yetkazishligi bor. Bu narsalarni o'zimiz guvohi bo'lib turibmiz. Sizlardan iltimos qilamiz. Mo'min inson, musulmon inson yurishida, turishida, ulug'da yurishida, ulug'da minishida, ko'chadan o'tishligida, foydalanishligida odob axloqlarga doimo rioya qilishlik kerak. Qizil yonib turibdimi, o'tmang. Moshina yo'q bo'lsa ham o'tmang. Chunki o'sha narvoqda kelayotgan moshinani haqqi bo'ladi o'sha qizil. Piyoda turibdimi, piyodani o'tishlik belgisi ko'rsatayotgan o'tavering, qo'yavering. Shu odoblarga rioya qilinadigan bo'lsa, noxush holatlarni oldini olinadi. Alloh subhanahu va taologa duo qilib so'raymiz. Bismillahirrohmanirrohim.